Mamlakatimizda 18-apreldan boshlab karantin qoidalari kuchaytirilganidan xabaringiz bor. Maqsad yurtdoshlarimizni koronavirus infeksiyasidan himoya qilish, virusning keng tarqalib ketishining oldini olishdan iborat. Ammo fuqarolarimiz orasida karantin talablariga amal qilmaslik holatlari uchrab turibdi. Eng asosiy talab tibbiy niqob taqish, ijtimoiy masofa saqlash, gigiyena qoidalariga amal qilishdir. Xabaringiz bor, 2021-yilning 18-aprelidan yurtimizda karantin qoidalariga amal qilinishini nazorat qilish yanada kuchaytirildi. Unga ko'ra, umumiy ovqatlanish muassasalarida va avtobuslarda o'rinlar 50%gacha cheklandi. Avtobuslar soni ko'paytirilishi belgilandi. Shuningdek, jamoat transportida, savdo markazlarida va boshqa jamoat joylarida ijtimoiy masofani saqlash va tibbiy niqobdan foydalanish majburiy etib belgilandi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxtimizda o'tkazilgan maxsus reydlar davomida ushbu talablarning qay darajada bajarilayotganligi o'rganildi. Dastlab aholi gavjum va eng serqatnov sanalgan yo'lovchi tashish transporti faoliyatiga e'tibor qaratildi. Avtobusda nechta odam mo'ljallangan odam tashigan? Ko'p, undan ko'p odam. Hozir karantin 18-aprildan kuchaydi, to'g'rimi? Maxsus komissiya bayonot chiqdi, to'g'rimi? Aha. Etildimi sizga? Etildi, etildi. O'zingiz nima deb o'ylaysiz, shaxsiy fikringiz? Hozir to'g'rimi, 500 odam 500? Endi tushirib yuborish ilojisi yo'q-ku. Reyd davomida haydovchi va yo'lovchilarga karantin bo'yicha belgilangan talab va me'yorlar haqida atroflicha tushuntirishlar berib o'tildi. Tibbiy niqob taqish avvalo fuqaroning o'ziga kerak. Insonga umr bir marotaba beriladi. Kasallikni yuqtirib olgach esa kech bo'ladi. Ammo ayrim yurtdoshlarimiz mavjud xavfning nechog'lik jiddiy ekanligini hali tushunib yetmaganlar ko'rinadi. Niqoblarni talab darajasida taqmay, bemalol yurishlarini qarang. Niqobni chala taqib, burun va og'izni ochib yurganingiz nimayu, taqmaganingiz nima? Achinarlisi, niqobdan foydalanish o'ziga ep bilmaydiganlarning borligidir. Xabaringiz bormi, maska taqish? Bor, bor, bor. Nega taqmadingiz? Endi taqmoqchi edimda, shu mashinalaringni yechib qo'ydim. Shu maska taqish kerakmi, kerakmasmi? Fikringiz qanaqa? Prost hozir rost shoshilib ketyapman xayolda. Xodimi xizmatga to'sqinlar yo'qmi? Kamera oladi? Yo'q. Huquq posbonlarini ko'rishi bilan qochib qolgan mana bu yoshlarga nima deysiz? Koshkiydi ular koronavirusdan ham mana shunday himoyalansalar. O'tkazilgan tadbirdan maqsad kimningdir niqobsiz yurganini ko'rsatib uyaltirish emas. Sog'lik bebaho ne'mat ekanligini, uni asrash har kimning o'z qo'lida ekanligini eslatib o'tishdir. Maxsus tadbirlar davomida 10 dan ziyod avtobus haydovchilari, 20 dan ziyod fuqarolar O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortildilar. Dasturimiz orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Voqealar va jinni biz bilan birga kuzatib boring. Ko'rishguncha.